Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana 4 yoshli mevaga kirgan daraxtlar. Shaftoli. Mana bolalar tayyorlashyapti. Hammaga kimga kerak bo'lsa beryapti. Bu слива yangi chiqqan narimiz, Black Splendor degani hosilga kirgan. Ana hammasidan bor. Ba'dan nokimiz, Svitariyani, Skina, Mintapol, Valavoy, Bahor hammasidan bor. Mana tomirlari hosilga kirgan. Hammasi hosili bilan oborasizlar, sifat meva qiladi. Bu mana bu olma daraxtlarimiz. Akalarimiz tayyorlayapti. O'zim tayyorlatyapman. Kimga kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar mana. Tayyor ko'chatlarimiz. Kichkina ko'chatlar 4 yoshli. Hammasini hosili bor. Mana shu gilaslar biz sotilgan, mevasini sotdik.